Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Zcraft. Bugungi videoda biza anarxiyada kuchayamiz. Unda ketdi. Like bosish esinglardan chiqmasin. Do'stlar, anarxiyaga kirib oldik. Biza kuchayamiz hozir. Like bosinglar. Bu O'zdan o'zi olmos tushib qolibdi. Ahga qaraylikchi. Hozir bizni ahga друг hozirgacha og'zingiz sasiyapti. Lekin siz hozirgacha menga obuna bo'lmayapsiz. Chatimga kirib olib, lab deb asabimni buzmanglar, ey. Yana q demanglar. Sizlarni izohi, sizlarni izohinglarni ko'rish uchun, o'qish uchun bu chatni ochib qo'yganman, do'stlar. Na, na deb so'kmanglar. Ba'zilar manqasini oqizib yig'laydi. Qilishga qilib olib, qimmatga qilib ikilka. Ha, mayli do'stlar, like bosib qo'yinglar. Bu birinchi videomiz. Biz Forge Launcher'dan kiramiz. Kompyuter yo'q, shuning uchun Soft Shah. Kim edi Soft Shah? Voy, блин. Do'stim-ku. Soft Shah. Qaqa bro. Qalaysizman? Sardor. Ichkarim u edit qilib bering degan, qilib berganman, keyin o'qigan, keyin do'stlashib ketganmiz. Voy. Mana Soft Shah. Voy. Hozir mana kiramiz, qaranglar. Zo'r yo'li. Bunday qilasizlar. M Soft Shah atini yozib Qaqa tanidingizmi? Men sizni edit qilgan bolaman. Z E E Craft. Давай. Shunday bunday ezasizlar, bosasizlar, ezasizlar, qo'yasizlar, ezasizlar, bosasizlar qiladi. Ezasizlar, bosasizlar qo'yiladi. Shunaqa qilib olasizlar. Bo'ldi, gap yo'q. Tanigandir agar. O, QQ debdi. Soft VD avvalman salomlashin dedim. Bu hozir javob beradi do'stlar. Ну, qani ekan, a? Do'stlar, kanalimiz o'zidan o'zi yo'qolib qoldi. Nimaga deyman, bilmadim. Hozir bir minut. Ну, a a a a qadam kilga tushib qoldi. Do'stlar, va nihoyat nimagadir tushib qoldi. Hozir men ketayotgandim yo'limdan paq etib tushib qoldi. Mayli. Boriga baraka. To'g'risi zo'r bo'ldi, omadim keldi. Do'stlar, bunaqa omadliligimni bilmovdim. To'rtdan bo'lib qoldi. Endi biza bu toshlarni tashlab olamiz. Mana mayli. Hech narsa bo'lmaydi. Bularni endi mana temir men bo'lsa ham mana shular tashlab olamiz. Olamiz. O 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 o. Ha, mayli. Artiydi qilig'ini qilmay, arti ham olamiz. Yuramiz. Ana shunaqa tezga. Kritsa, kritsa. Krimitsa, Krit City. U ikkita olmos, ikkita olmos, ikkita olmos. Давай gazini bosamiz. Давай, давай, like bosish deydi-yu. Like bosish, negirlar deydi-yu haligilarda. Do'stlar, voy Shohruh rapper rapper do'stlar, YouTube rank olishingiz uchun siz YouTube'ga kirasiz va Telegramga kirasiz va undan mystax.uz deysiz va unga yozasiz. Shuni egasiga yozasiz, u esa sizga YouTube rankini beradi. Sizning Просмотр ingiz 150 tadan o'tishi va obunachingiz 350 ta bo'lishi kerak. Va sizga YouTube ranki beriladi. Sizlar TG yozishingiz kerak, unda berilmaydi deyishim kerak edi. Bitta bola ololmasdan yuradigan, shuning uchun aytib qo'ydim, sizlarga ham aytib qo'yaman ba'ziga. YouTuberlarga. Do'stlar, mayin qilib olamiz. Mayin, mayin, mayin boshlandi do'stlar, like bosib qo'yinglar. Ah, tugatib olyapti ekan u. Anu mayli, bizga farqi yo'q. Qancha bo'lsa ham bizga farqi yo'q. Olmos, olmos, olmos. Давай, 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 давай. Olmoslarni tugatib olamiz. Давай, давай. Давай. Qorong'ida cho'ta olma. Qorong'i. Keyingi videomiz PP haqida bo'ladi. PP haqida nimalar bo'lishini ko'rib olamiz. Давай. Ancha oldingilardan ancha zerikarli bo'lib ketyapti. Oldinlari mazza qilardi, ishoninglar. Boshqa ortiqcha serverlar ham bo'lmasdi. Bekor unaqa qilibdi. To'g'risini deb qo'yinglar do'stlar. Haqqoniy MyStax o'tgan registratsiyadan o'shuning uchun qolish kerak. Boshqa hamma serverlarni yopish kerak do'stlar, to'g'risi. Bular bu server haqiqiy faollik ko'rsatyapti. Mana do'stlar, hozirda o'zida shuncha odam. Boshqalarda ikkita, uchtaganda odamlar o'g'irlab qo'yapti MyStaxdan ba'zilar. Ana Quari haligi server ham bor edi. U ham ketdi. Nimagadir banmi yo'qolib ketdi. O'shaning uchun do'stlar, MyStax yo'qolib ketmasligi uchun like bosinglar. Like uchun qoladi bizda. Voy. Haromini bola shunga ham shunchami bitta olmosga yonyapti o'tdi. Meniki bor. Yo'qol, meniki. Yo'qol, tushib ketdi. Ну, mayli, biz уже kuchayib ham bo'ldik. Olmos ish бронежилет bo'lsa bo'ldi. Boshqa hech narsa yo'q. Biz anaqamiz кирка va бронежилет lar yasash edi. Da. Shu yettita бронежилет ham yasab qo'ysa bo'ldi hammasini. Mana bu qanaqa keldi? Mana, mana, mana. Do'stlar, biza уже. Do'stlar, hammaga xayr, videomiz yoqqan bo'lsa like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Unda like bos, negillar.